davlatlarda hozirgi kunda islom dini niqobi ostida harakatlanayotgan oqimlar bor masalan dbuni sizdan eshitmoqchimiz va shu bilan birgalikda hozirgi kunda aynan harbiy siyosiy vaziyat haqida qisqacha bir tushunchalar tusuncar brb o'tsanag'onison ho'p rahmat afg'oniston voqeasi afg'oniston hodisasi to'g'risida biz real informatsiyadan real ya'ni jonli e, axborotdan xabardor bo'lishimiz kerak ayniqsa harbiylar boshqalar ham e, xabardor bo'lishi kerak odatda afg'onistonga qilingan hujum bosqinchilik edi aslida bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilni oxirlari yetmish to'qqizinchi yilni boshlarida sssr bosqinchilik qildi to'g'rimi o'sha bosqinchilik qilgan paytida sssr katta davlat edi o'n oltita davlatni birlashtirgan ya'ni imperiya edi gegimon davlat davosi deydi dunyoda bizmiz derdi ular axborot maydonini ham o'zlarini qo'lida ushlab biz dedi bosmachilarga qarshi urushyapmiz degan davoni tashlashdi işte. butun gazetalar yozdi televideniyalar gapirdi radiolar qichqirdi xuddi o'zbekistonni o'rta osiyoni bosib olganda nima propaganda qilishgan bo'lsa shunaqa propaganda qilishdi bizni ajdodlarimizmish bosmachi bular kelayotganlarmish e, ya'ni bizni qutqaradiganlarmish unaqa bo'lmagan faraz qiling katta bitta imperiya bir mamlakatga bostirib kiryapti bizga bostirib kelyapti urushmaylikmi bo'shatib beraylikmi hamma narsani hamma narsamizni qo'l ko'tarib turib nima qila taslim bo'laylikmi yo'q madaminbek taslim bo'lgani yo'q sher muhammad taslim bo'lgani yo'q taslim bo'lmagan bu, bu millatni ichida qahramonlarni bosmachi deb e'lon qilishdi bu real tarixni hech qachon berkitmasligimiz kerak xato bo'ladi xato bir johilni qo'liga qurol tushib qolsa o'zini manfaati uchun kimnidir otib o'ldirishi mumkin uni xatosi millat qahramonlarini bo'yniga yuklanmaslik kerak man bu borada har qanday siyosat bo'lishidan qat'iy nazar shaffof tarixni bilish tarafdoriman shaffof tarix afg'on xalqini qahramon ekanligini isbotladi aslida yetmish to'qqizinchi yildan sakson to'qqizinchi yilgacha o'n yil man gegimon degan davlatga qarshi turib berdi shu millat buni harbiy odam to'g'ri ya'ni yana ham his qiladi o'zini ustida his qiladi ularni qo'lida unaqa imkoniyat yo'q edi ha amerika yordam berdi ha siyosiy o'yinlar bor edi tamom lekin nima bo'lganda ham millatini himoyasi uchun turib berdi turib berdi endi sakson to'qqizda sssr chiqib ketdi chiqib ketgandan keyin muvaqqat davlatni qoldirib ketgan o'sha yerda uch yil o'sha muvaqqat davlat turib berdi sssrniki uch yilgacha u yerda janjal to'polon bo'ldi endi pashtunlar pashtunlar bir ming to'qqiz yuz to'qson uch to'qson to'rtinchi yillarda pokistondan qaytib yana afg'onga keldi zotan ulardan man tarixiy statistikada ko'rganim uch mingga yaqin pashtunni yetim bolalari afg'onda sssr tomonidan ota onalari o'ldirilgan bolalar pokistondagi madrasalarda o'qitilgan ularga g'oya singdirilgan ya'ni jaydari til bilan aytganda ularga erkaklik o'rgatilgan seni otang o'ldirildi onang qatl qilindi san bu xalqni qutqarishing kerak degan ideologiya singdirilgan e'tibor bersangiz na boshqa bir ta'limi yo'q na bir e, madaniyatdan xabari e, yo'q odamlar oddiy qurol bilan qo'lidagi qurol bilan katta katta davlatga qarshi chiqishdi to'qson to'rtta toliblar harakatni boshladi tolibon harakati shundan boshlandi tolibon harakatining tagi pokistonda pokistonda uch mingta yetim bolani tarbiya qilingan sssr paytida yetim qolganlarni ular balog'atga yetib kuchga to'lganda ularni qo'liga qurol berib olib kirildi harakat tuzildi tolibon harakati shu pashtunlardan iborat va tolibon harakati yangi harakat bo'lganligi uchun amerika qo'llab quvvatlagani uchun ularga al qoidani qo'shdi mana shu joyda ya'ni loyqa suv bor loyqa suv birodarlar o'sha şey, e, tolibonni milliy harakatini alqoida orqali siyosiylashtirishdi butun dunyoda terror uyushtirishma uyushtirishlar radikal harakatlar hattoki eshit jamoalari barchasi al qoidaning ta'sirida chiqqan odamlar qayerda terror haqida gap ketsa o'sha bizni islomiy terminologiyamizda ishlatiladigan iş havorij jamoasidan paydo bo'ldi tolibonlar havorij emas tolibonlik milliy harakat u milliy harakat va bu tolibonni e'tibor bersangiz diplomatik muloqotga chaqirsangiz mula keladi kelyapti mana shaxsan bizni o'zimizni prez, prezidentimizni ya'ni siyosiy e, uzoqni ko'ra bilishligini ko'rdik mana yaqinda nimaga tolibonda shunaqa voqea bo'lishligini oldindan bilgani uchun toliboni bilan muzokara stoliga o'tirdi bizda birinchi bizga keldi keyin rossiyaga bordi dohada yani boshqalar bilan ko'rishdi to'g'rimi bu ya'ni tolibon dialogga tayyor jamoa hali ular davlat sifatida shakllangani yo'q lekin ularni ichidagi radikal urinishlar u o'sha alqoidaga tegishli ular siyosiy salafiy tushunchadagi jamoa ularni ham yuzda yuz hammasini qoralab olishlikdan uzoqman lekin asosiy janjal to'polon odam o'ldirish muzokara stoliga o'tirmaslik har qanday vaziyatda harbiy ya'ni intizomdan tashqariga chiqib o'zi faoliyat yuritadigan jamoa bular al qoida tolibon emas o'shaning uchun to'qson e, to'rtda tashkil qilindi to'qson oltida afg'onistonni nima qildi ular oldi qobulni qo'lga kiritdi tolibon davlat deb e'lon qildi o'zini lekin al qoidani o'zidan chiqarib yuborgani yo'q nima bo'ldi keyin alqoidadan ba'zi odamlar chiqib olib kimnidir gapiga -ge kirib mayli amerikani bundan xabari bordir boshqasini e, siyosiy maqsadi bordir amerikada ikkita binoni portlatishdi işte. binoni portlatganlar tolibonlar emas binoni portlatganlar al qoidani odamlari o'shani uchun amerika nima dedi tolibonga alqoidani odamlarni bizga berasan dedi husama bin ladn al qoidan odami yana boshqalari bor alqoidan odamlarni so'radi tolibon nima dedi bizga e, ya'ni sig'ingan bizga kelib joy so'ragan odamlarni bermaymiz dedi faqat dedi biz ularni ichimizda qoldirmay chiqarib yuboramiz dedi alqaydan chiqarib yubordi usamani pokistonga chiqib ketdi keyin to'g'rirog'i usama qayerda hozir hech kim bilmaydi o'ldirdi degan ma'lumotga man ishonmayman birorta harbiy odam ishonmaydi buni o'zini dalillari bor jasadni ko'rish kerak to'g'rimi uni chizib qo'yish mumkin hech qachon bizga suratda ko'rsatgan odamni o'ldi deb e'tirof qilmaymiz bu muhim narsa ertaga bir joydan chiqib muammo tug'diradi hamma yoqqa u shunaqa hodisalar bo'ldi ular bahona edi o'shani bahona qilib ikki ming birda kelib yana qaytadan afg'onni urdi ikki ming birdan ikki ming yigirma birgacha yana o'sha yetmish sakkizdan yetmish to'qqizdan sakson to'qqizgacha bo'lgan jang bo'ldi bittasi sssr edi ikkinchisi amerika lekin nima desa desin bir millat o'zini vatanini yurtini himoya qilishda qahramonlikni isbotlab qo'yib qo'ydi o'rtaga to'g'rimi yigirma yilda amerika hech narsa qila olgani yo'q sssr o'n yil harakat qildi chiqib ketgandan keyin uch yil qoldirgan sistemasi davom etdi lekin amerika yigirma yil harakat qildi ikki trillion dollar sarflabdi ikki trillion dollar sarflagan chiqib ketgandan keyin uch kunga bormadi avvalgisi uch yil edi bu uch kunga borgani yo'q uch kunda buta hamma joyni olishdi endi hozir nima bu holat vaziyat desa e, milliy e, ko'rish deydi ya'ni biz bir inson sifatida o'zimni millatimni himoya qilaman degan ma'noda tolibonni qilgan ishini oqlash mumkin chunki mamlakatini himoya qildi endi buyog'ida kim bilan kelishyapti u xitoy bilan kelishyapti balki rossiya bilan kelishyapti hozir hozir ish o'rniga kelsa e, bu vaziyatdan amerika haqiqatda kelib demokratiya o'rnatgani kelganmidi o'zi yoki kelib ikkita e, e, xalqni ikkiga bo'lib qo'yib urushtirishmidi maqsad o'rta osiyoda shunaqangi bir e, katta harbiy urush e, bazasi tashkil qilishmidi buni endi vaziyat endi ko'rsatadi hozir anavi pancherdan bir jamoa kuchayib turibdi to'g'rimi bo'ysunayotgani yo'q agar ularga quvvatlantiradigan qurol yaroq boshqa narsa bersa maqsadi bizni regionda urush paydo qilish maqsadi agar ular kelishsa kelishishi mumkin u yerdagi odamlar ham oddiy odamlar emas masalan ahmadsho masud qahramon odam bo'lgan yettita generalni bittasi bo'lgan general do'stim bilan hozir marshal marshal do'stim bilan birga shimoliy alyansni boshqargan odamlar sssrga qarshi turib bergan odamlar bularni ikkita o'g'li hozir pandsherda turibdi agar bular diplomatik aloqa bilan tolibon bilan kelishsa mayli panserni misol uchun anaqa qilishi mumkin e, alohida bitta Ee, e, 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 ya'ni avtonom qilishi mumkindir bular o'rtasida kelishuv bo'lsa yuzda yuz bizga foydasi bor o'zlariga zotdan foydasi bor keyin bizga foydasi bor nimaga qo'shning tinch san tinch tinc. va e, siyosiy iqtisodiy hamkorlik kuchayadi hozir eng katta e, tovar aborat tovar ta, aborot deydiyu masalan bir yilda bir milliard dollarlik e, savdo qilarkanmiz afg'on bilan eksport import bir milliard dollar tolibon aytdiki biz dedi savdo sotiqlarni oldi berdilarni davom ettiramiz dedi bizga yaxshi bu va va'da berdi o'zbekistonga bitta ham qurol otmaymiz o'q ok otmaymiz nimaga biz ichki ishlar bizni biz milliy harakat bizniki tashqariga bosqinchilik qilmaymiz bosqinchi kim bo'lishi mumkin salafiylar salafiylar mandan xafa bo'ladida hozir nima uchun jon kuydiryapmiz biz oddiy gap masalan bittasi chiqib yusuf davron degani chiqib aytyaptiki fikhul akbar abu hanifaning emas deyapti oddiy gap masalan siz biz sohamiz bo'lmaganligi bu uchun buni e'tibor ham qaratmaysiz lekin bu gapni orqasida nima bor bu gapni orqasida fikhul akbar abu hanifaning kitobi emas abu hanifaga deb ergashib yurganlar adashgan bularni adashganligi uchun bularni to'g'ri yo'lga chaqirish kerak to'g'ri yo'lga chaqirmasak bular kofir murtad bularga qarshi qurolli jang qilamiz degan gap bo'ladi beshinchi oltinchi o'ninchi proyektda unga ular pul tikadi masalan sizga kelib turib amerika pul tikmaydi chunki biladiki siz vafodorsiz joningizni bersangiz berasiz vatanni millatn sotmaysiz lekin ular zotan millatni adashganga chiqarib turibdi yusuf davron chiqib bu millat adashgan deyapti de. amerika buni ko'radida e, nimani xohlaydi bu shuni xohlaydi eng yaqin o'rtog'ini o'zini odamidan qo'yadi u xohlagan narsani ber deydi de. mana mablag' mana yo'l mana qurol deydi de. u rivojlanib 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 ertaga siz bilan meni otishlikka tayyor bo'ladi eshid hammani otyapti to'g'rimi musulmonman degan odamlarni otyapti biz ko'rganimiz yo'q eshitni birorta quroli izroilga yoki boshqa davlatga otilganini g'olon tepaliklari bor bilasiza suriyani chegarasida g'olon tepaliklari yahudiylar hozir u yerda egallab olgan yani. birortasi o'shanga qarab bitta avtomat otish u yoqda tursin haqorat ham qila olgani yo'q borib qilolmaydi lekin e, bizni murtad deydi sizni kofir deydi man harbiylar mujohidlar desam qancha ka kalaka qilib yuribdi mana shu harbiylar mujohidmi deydi ha kim bular mujohid bo'lmasa bu sanmisan mujohid boshqa mamlakatga borib bosqinchilik qilayotgan o'zini millatini himoya qilgan odam mujohid bo'ladi mujohid bo'ladi shu yo'lda niyatini to'g'ri qilsa o'lsa shahid bo'ladi qilayotgan ishi juda katta ish demak siyosiy vaziyat shu pashtunlar ilgarigi o'sha to'qson to'rtinchi yil to'qson oltinchi yildagi xatolarini siyosiy ma'nodagi xatolarini hozir tushunib yetib o'sha xatolarga qayta yo'l qo'ymaslikka harakat qilyapti ayollar tashqariga chiqishi mumkin qizlarni o'qitamiz degan gaplarni eshityapmizku axborot vositalarida va shu bilan birga o'zini ichidagi al qoidaga aloqador o'sha salafiylikka aloqador odamlarni hammasini tavbaga chaqiryapti tavba qillaring biz bilan qolsang bo'lmasa chiqib ket deyapti nimaga ular xalaqit qilgan edida ikki 2021 ming yigirma bir ikki ming birda o'shalarni bahona qilib urgan edi bularni siyosiy xato hata, oddiy xato edi bitta guruh chiqib olib borib amerikadagi tinch binoni portlatishi mumkin emas islomda mumkin emas mumkin emas u yerda qancha odam bor yani endi o'zi uyushtirgan deyapti o'zi uyushtirgan taqdirda ham bular bo'yniga oldi biz qildik dedi alqoda biz qildik dedi siyosiy xato bu islom buni bunaqa demaydi islom buni qo'llab quvvatlamaydi o'shaning uchun hozir ba'zi xabarlar uh, ko'ryapmiz al qoidani o'zini odamlarini salafiymanman deganlarni o'tqizib tavba qildirishyapti bo'ldi tavba qildim salafiylikka qaytib kirmayman salafiylik o'sha radikal qarashdagi fikrdagi odamlar tavba qildim deyapti endi aqidasi moturidiy tolibonni biz bilan moturidniy aqidasi bir xil mazhabi hanafiy faqat bularda mana hozir qirq ikki yildan beri urush tugagani yo'q urush bo'lgan joyda qirq ikki yani yil urush ta, tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada tug'ilgan bola qirq ikkiga kirdi odam bo'ldi katta inson bo'ldi endi na bir infra tuzilma qoldi afg'onda na bir ta'lim e, izda qoldi tibbiyot rasvosi yani. chiqib ketgan hech bitta narsa yo'q u yerda hozir agar bular urushni to'xtatsa astoydil harakat qilsa o'n yil o'n besh yilda sal intizomga tushadi mana hozir ba'zi narsalarni kuzatyapman kuniga mingta ikki mingta odam chiqib ketyapti chiqib ketayotgan odamlarni aksariyati kallalar ya'ni bittasi germaniyada o'qigan bittasi amerikada o'qigan kelib shu yerda xizmat qilaman degan odamlar tolibon umumiy af e'lon qildi to'xtanglar qolinglar bizga xizmatda davom etaylik deyapti lekin informatsion xabar tolibon qotil terror deb yotibdi tolibonni ha xatolari bor tan oladi hamma uni lekin terror tashkiloti deb e'lon qilingan tashkilotlar o'zlari bostirib kirgandan keyin qarshi chiqqan odamni terrorist deydida unga ishonib ketavermasligimiz edi agar bizga bostirib kirsa terrorist bo'ladi bizga bostirib kirsa ho'p amerika bostirib kirdi nima u terrorist o'zlarini qonunlari bo'yicha o'zi terrorist dunyoda yagona davlat bor hech kimdan so'ramasdan herasimaga borib atom tashlagan kim terrorist ular terrorist iroqda atom bomba bor ekan deb oddiy informatsion narsani chiqarib axborotni ah kirishi bir yarim million odamni o'ldirishi bo'lgandan keyin saddamni ham osib bo'lishgandan keyin qidirib topish olmadi keyin aytishdiki uzr kechirasizlar источник xato xabar bergan ekan deydi shu bilan qutuldimi bular terrorist aslida bosgan odamlar endi boshqa jihatdan agar biz diplomatik aloqalarda to'g'ri ishni olib borsak aql bilan ish qilsak baribir qo'shnimiz bu u uzoqdan kelgan odam do'st bo'lmaydi bizga bu qo'shni bari baribir qo'shni to'g'ri kelishib olsak ishlarimiz o'ngidan keladi ha qo'shningiz tinch bo'lgandan keyin qolgan ishlar o'rniga ketadi bu regionda xuddi arab bahoriga o'xshagan o'rta osiyo bahori uyushtirish rejalari bor deb o'ylayapman man o'shanga biz agar labbay demasak ular eplolmaydi bizni ichimizda kimdir labbay deb quloq solsa unda bu ish bo'lishi mumkin ayniqsa shuning uchun yoshlarni ko'p e, ideologik ma'noda man ogohlantiraman ko'zinglarni ochinglar oddiy gap abu hanifaga hadis yetib bormagan e, fihil akbar abu hanifini kitobi emas bular oddiy gaplar lekin bu gapni orqasida o'sha harakatni debochasi bor boshlang'ichi bor birinchi shuni tashlab qo'ygandan keyin ichimizda ixtilof boshlanadimi san noto'g'ri san to'g'ri san adashgan san murtad san kofirga o'tgandan keyin bir biriga mush bo'ladi jiqqa mush bo'lish e, периodga kelgandan keyin orqadan turib mana qurol ot deydi suriyada shunaqa qilishdi işte. bir jamoani aytishdiki chiqinglar diktatorga qarshi miting qilinglar deyishdi işte. mitingni birinchi ma, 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 mavzusi ma'nosi so'z erkinligi edi so'z erkinligi vijdon erkinligi fikr hurriyati deb chiqishgan lozinglar shunaqa bo'lgan keyin chiqqandan keyin asad hukumati ularga keskin muomala qildi mitingni qattiq bostirdi o'shanda mitingdan qochgan odamlarga orqadan keyin qurol berishdi mana qurol otinglar orqanglardan turib beramiz dedi ular keyin jabhatin nusra jayshul hur degan tashkilotni tuzishdi hukumatga qarshi qurolli oyoqlanish boshlandi natijada hukumat O, Suriye, u suriya suriyani o'zi emasda suriya de degani rossiya degani suriya degani eron degani suriya degani xitoy degani bir ma'noda bu yoqdan amerika angliya ularga pul berib qurol berib ur ur deyishdi yosh yosh bolalarni bular ko'tarilib urishdi keyin nima bo'ldi so'z erkinligi vijdon erkinligi deb hech kim jang qil olmaydi oxirigacha nima deyishdi sizlar jihod qilyapsizlar dedi islomiy fon berishda bolalariga va islomiy fon bilan jihod deb olgandan keyin urush hozir ham tugagani yo'q hozir ham tugagani yo'q o'sha ssenariyalar bizda ham o'ynalish e, rejalari yo'q emas chunki harakatlar shundan iborat ichkariga buni tashlayotganlar endi tushunmagan e, odam aytadida endi bitta shu gapni gapirsa shunaqa bo'lib ketadi shu gapni gapirib shunaqa bo'lib ketdi suriyada man real narsani aytyapman xayoliy bir narsani to'qib chiqarayotganim yo'q o'shan uchun harbiy kuch muhim ideologik kuch ham muhim ideologiya parchalansa harbiy kuch kuchi yetmay qoladi ideologiya mustahkam bo'lsa harbiy kuch kuchsizroq bo'lsa ham yutadi o'shaning uchun ideologiya muhim atrofimizdagi vaziyatni shunaqa deb o'ylaymiz salafiylik har xil bizni islomiy tushunchalarimizga xilof bo'lgan adashgan toifalarni keskin raddiyasini beramiz bu masalalarda bizga hujum qilsa javobini qaytaramiz o'rni kelganda bir narsani aytib ketay shuni kesib bizni adminlar ham qo'ysin balki sizlarga aloqasi yo'qdirda kichkina bir narsani tarqatishyapti qayerdadir bizni namanganda ustozlarimizdan umarxon domla o'tiribdilar u kishini yonida abdushukur domla degan qirg'izistonni domlasi o'tiribdilar u kishini yonida abdulaziz domla o'tiribdi u ham qo'shni mamlakatdan qirg'izistondan e, abdushukur domla aytyaptilarki umarxon domlaga sizni o'zbekistondagi e, e, ahli ilmlarga nasihatim bor deyapti meni to'g'ri tushuning nasihatim bor ha nima nasihat sizni o'zbekistondagi ahli ilmlaringiz deyapti bir birini san vahobiy san salafiy san undoq san bundoq deb haqorat qilyapti bizni qirg'izistonda shu narsa yo'q deyapti va bu gapni gapirgandan keyin kesishyaptida şey tarqatishyapti şey go'yo o'zbekistonda biz bir birimizni san vahobiy deb yurgan emishmiz bu noto'g'ri informatsiya abdushukur domla alloh umringizni uzoq qilsin bilmagan tushunmagan o'zingiz xabardor bo'lmagan informatsiyani bunaqa tarqatishingiz to'g'ri emas biz sizni ahli ilm sifatida hurmat qilamiz e, va ahli ilm boshqa bir mamlakatni ichidagi bo'layotgan vaziyatni bilmasdan turib e, bular o'rtasida adovat dushmanchilik bor degan gapni tarqatishingiz noto'g'ri bizda unaqa emas bizni o'zbekistondagi ulamolar bizni o'zbekistonni ichidagi ahli ilmlar birdam hammasini gapi bir joydan chiqyapti va hech bitta ahli ilm o'zbekistonda bir birini san vahobiy san salafiy demayapti nima bo'lyapti vaziyat ijtimoiy tarmoqdan ko'rib gapiryapsiz vaziyat shu bizni aqidamizga hujum qilayotgan haqiqiy ma'noda salafiy tushunchadagi odamlar bor ular chetda ichkarida u gap yo'q ular bizni aqidamizga hujum qilganligi uchun bizni ulamolar aqidani himoyasi uchun javob beryapti aqida himoya qilinmasa hali aytganimizdek harbiy kuch kuch yetmay qoladi aqida himoya qilinmasa ichkarida ixtilof boshlanadi bizda ixtilof yo'q besh mingta imom bo'lsa besh mingta imomni gapi bir joydan chiqyapti imomlar o'zini e, ulamolariga ustozlariga ergashyapti hamma ulamolar kengashiga quloq solyapti abdushukur domla gapingiz e, fikr o'laroq eshitilib qo'yiladiyu hech kim qabul qiladigan fikr emas u man o'rni kelganda aytib ketyapman chunki mavzuga aloqador unday emas man hozir e, aslida qirg'izistonda shunaqa narsa bo'lyapti demayman ham zotan u ish bo'lyapti qirg'izistonda salafiy tushunchadagi odamlarni juda katta ixtilof qilayotganini ko'rib turib hukumat doiralari ham indamayapti bu natija bizni qirg'iz xalqimizga qirg'iziston qardosh o'lkamizga yaxshilik emas biz uni e, sog'inmaymiz chunki ixtiloflarni katta zahasini yeganmiz biz to'qson birinchi yilda ham to'qson to'qqizda ham va boshqa paytlarda ham buni azobini ko'rganmiz lekin hozir o'zbekiston ulamolari birdan hech bitta ulamo bir birini hech bitta ahli ilm bir birini san salafiy demayapti de. abdushukur domla sizga bu murojaat bu sizga yetib boradi inshaalloh agar shu yetib borgandan keyin qaytadan o'zbekistonni o'rganib ko'ring va aytgan gapingiz uchun uzr so'rab qo'yishingizni iltimos qilamiz bizni ichimizdagi ulamolardan ko'pchiligi aytgan gapingizdan norozi shuni aytib qo'yay dedim demak tashqi siyosat ichki siyosat bir biriga bog'liq tarixni yaxshi bilishimiz va vaziyatni to'g'ri tahlil qilishimiz kerak yon yani qo'shinlarimizda bo'layotgan hodisalarda har doim tinchlik tarafdorimiz dialog tarafdorimiz to'g'ridan to'g'ri e, dialog bo'lsa inshaalloh o'q ok otmasdan tinchlik bilan hal bo'ladi ilgari shaxmat o'ynab hal qilisharekan shaxmatni yutqizsa bo'ldi derkan ho'p